Assalomu alaykum Master Tom YouTube kuzatuvchilari. Buxoroi sharifdamiz. Bo'ron va yomg'irlarga qaramasdan ortida turgan obyektni bitkazayotgan tajribali masterimiz. Assalomu alaykum aka, yaxshimisiz? Sog'ligingiz yaxshimi? Assalomu alaykum. Video o'ylaymanki sizlar uchun qiziq. Aka, umumiy hisobda necha kvadrat chiqadi? Umumiy hisobda bir 1800 kvadrat Atrofida bor. Atrofida qoladi. Qoladi, ha. Inshaalloh 0 dan 100 gacha batafsil hammasini ochiq oydin ko'rsatamiz. Xudo xohlasa. Hurmatli kuzatuvchilar, videoni oxirigacha ko'rib turinglar. O'ylaymanki, sizlar uchun qiziq. Qanaqadir savollar tug'iladigan bo'lsa, izohlar qismi sizlarni kutib turibdi. Aka, ketdik. Навес qism zo'r va kenggina, ajoyib, o'zgacha did bilan qurilyapti ekan ushbu obyekt. To'sin vosita tashlash ishlari aka, qachon boshladinglar? To'sin tashlash qismlarini Xudo xohlasa shu bugundan boshlandi. Bir 2-3 kunda bu yerimiz tayyor bo'ladi. Bu yer ham Xudo xohlasa yog'och ishlaridan bir 5 kun mo'ljallab turibmiz. Bu 5 kunlarda yog'och ishlaridan chiqib olib, Zo'r. Xudo xohlasa. To'singa nima uchun tera tashlagansiz aka? Yo'q, bu oq qayin. Oq qayin? Oq qayin material bu. Oo. Haligi yomg'irda o'sha ko'zga tushib ko'rinmayapti-da. Bu Oq qayin. Oq qayin material eng qattiq material bo'ladi. Uy egalari shundan xohladilar. Gap bo'lishi mumkin emas. Bu ham qimmat turadi. Albatta, bu ham juda qimmat turadi nisbatan qolgan Lekin yog'ochlarga. Mustahkam. Mustahkam. Gap yo'q. Zo'r. Darvoza qismimiz nechiga necha aka? Ha, shu darvozamiz qismi 6 metr, ichilari 6 metr bo'lib turibdi. Ha, bu taraflarimiz 21 metr bu yog'i. Ha, bunaqasiga ham 21 metr. Necha metrlik to'sin ishlatyapmiz? 6,5 metrlik to'sin ishlatyapmiz. 6,5 metrlik to'sin. Diametri necha? Ha, to'sinimiz diametrlari 20 santimetr. 20 santimetrlik, demak 6,5 metrli ustun ishlatib, 6 metr bemalol ko'taradi. Bemalol ko'taradi. Usti lom suv, tom sovuq bo'ladi. Tom sovuq bo'ladi. Chunki bu yerda oq qayin materiali ishlatilayotgani sababli shu oq qayin materiali juda anaqa qattiq, Qattiq. жесткий materialli. Shu ko'taradi. Ko'taradi. Zo'r. Ha, bu yerlarimizga aytib o'tganda, shu yerga hozir firma tashlab ketiladi. Ichkarida svarchilarimiz shu firmani hozir to'g'rilab Yasashyapti. Yasashyapti. Kichikgina obyekt. Bu ham zo'r chiqibdi. Ha, Xo'p, yog'ochlari qanaqasidan ishlatilyapti aka? Yog'ochlarimiz bu yerda uy egalarini bitta uylari bo'lgan, shu uyni buzib, yog'ochlarni ehtiyot qilib olib, shu yerga eski o'zlarini yog'ochlaridan qilib berganmiz. Hammasi российский сосна daraxti ekan. Shularni endi Стропил li nechiga nechi endi hozir? Стропил ligi bu ilgarigi nima bo'lgan? 5 santimetrga 15 santimetr toza bu 5 yerda. ga 15. Стропил ligimi yo sarropimi? Стропил ligi, sarropimiz 10 10 ga 10 ligidan sarrobga qo'yganmiz. Oo, juda bir mustahkam chiqibdi-da. Haligi Buxoroni bo'ronlariga javob beradigan Ha, bo'libdi-da. Albatta. Kichkinasi. Har bittasiga отдельно-отдельно simlardan tortib, bu yerda shamol juda qattiq bo'lar ekan, kuchli bo'lar ekan. Shuning uchun har bittasiga обязательно отдельно-отдельно simlarini tortib, juda mustahkam qilib, ankerlar bilan tortib, juda chiroyli qilib yopganmiz. Bu tomon mansard emas, a? Yo'q, bu taraf mansard Bu emas. tomon mansard emas. Man qarangda, devordan qo'lli nechi chiqqan bu tomondan? A, bu yerniki 70 santimetr chiqqan, asosiy binoimizniki esa 1 metr chiqqan. 1 metr. Ha. Asosiy binoimizda shunaqa holatda qilib berilgan. Bu binoimizni o'zimizni nimamizdan kelib chiqib pastroq bo'lgani uchun shu 70 santimetr chiqarib berganmiz. Zo'r. Gap bo'lishi mumkin emas. Endi kuzatuvchilar, kulminatsion nuqta asosiy bino. Ikki qavatli. Tepasini asli bu yerga kelinganda mansard qilish niyat bo'lmagan. Yo'q, mansard bo'lmagan. Чертёж larda ham mansard berishmagan. Biz keldik, o'z maslahatimizni berdik uy egalariga. O'z maslahatimizni berib, shu yerlarga mansard qilib bersak qanaqa bo'ladi desa, mansard o'zlariga ma'qul tushdi, jija bija расход i ko'proq bo'ladi. Ammo uy tom qismidan bemalol foydalanaveradi. Bo'ladi. Xo'p, bu darvozaxonani firmasimi aka bular? Ha, ular darvozaxonani Nechiga nechi ishlayapti aka? 10 ga 5lik. 10 ga 5. Стенка sichi? Стенка 2,5. Zo'r, nima bo'lishi mumkin emas. Uzunligi nechi endi buni? 8 830. 8 bu. Gap bo'lishi mumkin emas. Akalarga xalaqit bermaymiz, tomga chiqamiz. Ketdik. Keng omol, juda zo'r ekan, ha? Zinalarini ham vodiyliklar qilgan. Ha. Shunda sifatidan bilib olsa bo'ladi. Oho! Yomg'ir. Gap yo'q. Oltin tom bu. Oh, chaqmoq. Полный oltin tom bo'pti-da. Xudo xohlasa, ha. Xo'p. Брус ga e'tibor berasizlar. Брус imiz 10 ga 10. 10 ga 10. Zo'r. Mana ko'rib turibsizlar, asosiy bino 1 metr chiqqan. Ustunlarni qo'yilgan, simlarni tortilgan. Bu yoqqa sal yaqinroq kelasiz. Ankerlar bilan. Ham anker, Bo'ldi. Ham mana simlarni o'zini bog'lab. Simlarni o'zilar. Ha, ham sim ham bor ekan. Xo'p, endi bu tomonni ko'rsatamiz. Haqiqiy uyga mehr beradigan insonlarning obyekti ekan. Gap bo'lishi mumkin emas aka. Bino nechiga nechi? Binoimiz 21 metrga 17 metr. 17 metr. Mana chiqqan joylari bilan uy bu 20 metr. 20 metr. Ko'ryapsizlar? Deyarli ustun yo'q desa ham bo'ladi. Bunaqa 20 metrli, 17 metrli joylarga 3 qator ustun o'rnagan. Asoslari брус 10 ga 10. Yo'q, bu ustunlarimiz временно, vaqtinchalik buni olib tashlaymiz, buni olib mana yerlarga aq to'qib beramiz. Buni vaqtinchalik qo'yib qo'yganmiz, buni olib tashlaymiz. Bu yerda zinadan chiqishimiz bilan kattagina Koridor. Ha, hol bo'ladida, bu yerda bilyard qo'yib, stol tennis qo'yib, uy egalari shunaqa maqsadda Dam oladigan zona. Dam oladigan zona qilib, bu taraflardan deraza ochib berganmiz, deraza qilib berganmiz. Shu yerda deraza bo'ladi, shu arkamiz o'rnida. Bu yerdan shamol kirib, bu yerdan chiqib ketadigan qilib, Havo aylanish tizimi zo'r. Albatta, havo aylanish tizimini zo'r qilib, Xudo xohlasa. Yo'q. Yog'ochlariga e'tibor bersanglar, haqiqatda oltin tom, bir qaraganda ko'z quvonadigan. Nechiga necha edi mana? Стропил lari? Стропил larimiz, bularimiz 4,5 ga 15 lik. 4 4,5, ha. 15. Плюсовка. Плюсовка, ha. Плюсовка. Zo'r. Обрешётка larchi aka? Обрешётка larimiz 2 ga 10 lik обрешётка lar. 2 ga 10 обрешётка. Mana joylarimizni ham o'zimiz Taxtalarga ham e'tibor berasizlar. Qo'lligi nechiga necha aka? Qo'lliklariga ham pul ayalmabdi. Qo'lliklarimizni 7 ga 5 lik. 7 ga 5 lik. Zo'r. Mana arka qismlarimizni ham o'zimiz urib, o'zimiz ijodimiz. Ha, arkani ham o'zingiz Derazalarni ham urgansiz. O'zimiz urib. Oho. Bu tarafga ham shunaqa bitta deraza qilib berganmiz. U tomonda kabinetlar bo'lar ekan, shu yerda kabinet qilib, shu Mehmonzimonni Ha, dam oladigan mehmonzimon, dam o'zlarini oladi. bir yoru birodarlar bilan mana shu yerda dam oladigan zona. Ha, shunaqa qilib. Zo'r bo'lar ekan u mana. Ajoyib, keng omolgina. Kuzatuvchilar, Buxorodagi navbatdagi gigant obyekt. Ko'rib turibsizlar, keng omolgina, haqiqatda mehr bilan qilingan obyekt. Oltin tom. Hurmatli kuzatuvchilar, sizlarga ham Buxoroda bo'ladimi, butun O'zbekiston bo'ylab, SNG bo'ylab mana shunaqa katta obyektlarni tomini yopish xizmatlari kerak bo'ladigan bo'lsa, bemalol Master Tomga murojaat qilishinglar mumkin. Shunaqa tajribali yigitlarimiz sizlarni uyinglarni mana shunaqa sifatli, beg'amlar, под ключ qilib topshirib berishadi. Qanaqadir tom borasida savoli bo'ladigan bo'lsa, izohlarda sizlarni kutamiz. Ko'ryapsizlar, chaqmoq. Shunaqa ob-havoda ham ishlayveramiz. Master Tom YouTube sahifasiga obuna bo'ling. Rahmat.